Bugungi video roligimizda Entity 303 ga qarshi mutant golemni urushtiramiz. Nafaqat bu, balki yana ko'plab janglarni ko'rasiz. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ha, aytgancha, bugungi video roligimizda Shohruh 2025 YouTube kanali mehmon bo'ladi. Albatta uning kanali kommentariyada, kirib obuna bo'lib qo'ying. Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan men Firema Uz. Bugungi video roligimizda mutantlar jangini ikkinchi qismini chiqaramiz. Albatta nafaqat mutantlar, har xil Herobrine narsa modlar. Xullas, mana bunda daraxtlar ham bor. Bular aslida maxluq. O'ldirsangiz 10 ta yo 5 ta daraxt tushadi. Bugungi videomiz mehmoni esa Shohruh 2025. Salomlashib qo'y. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan men Shohruh 2025 kanali. Bugungi video mehmoni aynan shu bo'ladi. Bu bolani YouTube kanalini kommentariyada yozib qoldiraman. Sizlar ham albatta o'tib obuna bo'lib, Firemodan salom deb yozib qoldiring. Xo'p, unday bo'lsa boshlaymiz. Nima? Mimik degan sandiq nimasi ham bor ekan. Blood Steve, Mutant Bogen, Mutant Creeper, Mutant Endonator, xo'p, Ender Brain, Ender Brain. Tirik daraxt, Mutant Zombie Piglin. Nima bu? Blood Elf, Test, Mutant Drown, Mutant Skelet bo'ri. Xo'p, yaxshiroq odamlar mana. Mana masxaraboz Jokerga qarshi Varden. Qaysi biri? Varden. Xo'p, toza ko'ramiz. Qaysi birini birinchi qo'yish kerak edi? Ha, mana buni birinchi uzoq uzoq yuborib olaylik. E, voy bo'l. Sezdi, e. Ana, molga. Sol, mana atrofida aylanib. Yutdi. Se Bruno mi hozir? Ha, yaramas. Bo'ldi, hozir ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Ikkinchi jangga ketamiz, ikkinchi jangga. Ikkinchi jang, ikkinchi jang. Hozir ko'rasan. Balki sen. Xo'p, gigant Alex, mutant Evokor Fans. Ha. Haligi Evokor bor, afsungar yovuz. Xuddi o'shanaqadan ikkitasiga qarshi gigant Alex. Afsungar. Afsungar. Ne bu? Nima bu? Mayli, mayli, urushdan gigant Alex. Sol, sol. Bu ajdaralar. Qani u? Yo'q, o'lgan bo'lmasligi ham bitta otilyapti bu yerda. Qaydan chiqadimi? Bedokdan chiq. Bo'ldi, xullas gigant Alex yutibdi 2-0. Dalbek ekansan sen xullas. Ikkinchi raund, uchinchi raund aytgancha. Normalroq tarkib qo'yaylik bo'lmasa. Seni jinni qilib qo'yadigan qisib tur, hozir to'xtab tur. Bu mutant zombi. Nima, mutant Iron Golem. Ha, to'g'ri. B yo'q. To'rtta mutant zombiga qarshi mutant golem. Iron golem, temir golem. Temir golem. Temir golem. Ikkita, uchta, to'rtta. I uchinchi ikkita, mayli, mayli. Joni i sakrab urishini qarang. Golem, golemni urishini qarang. Golemni minib olsa bo'ladi, qarab tur. Mana golemni minib urishamiz. Sol, sol golem. Men tushirib yubordi, meni yoqtirmadi. Ur, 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 sol, beliga tep. Beliga. To'g'ri keldi. Qani, ana ikki zombichalar chaqirdi. Mayli. Mana zombi senga ishonaman. Sol, sol, mol. Sen g'irromlik, sen qo'lni qayrding golem. Golem g'irrom, golem g'irromchi ekan, qo'lni qayrayapti. Oy, oy, oy. Ana to'rtovingdan yotmasdan, uchov to'rovi ham yotdi. Yani ham yo'q. Yani turdi o'rnidan turish, davay, davay. Qaytib yotyapti u o'qdi. Hamma joy vi temir qandaydir anaqasi chiqaradi. Yana bittasi yana yotdi. Ot, Bolam. ot, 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 ot. Sol, ana kichkina golem. Sol ana. U ham yot. U ham yotadi. Ana yotdi, ana turdi nariga. Sol, senga ishonaman. Qaramay turaylik, mana shu yoqqa munday ko'raylik. Sol, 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 beliga tep, aperkotdan ber. Ha. Davay, kichkina bobo, kichkina bobo, bobo senga ishonaman. Sol, haytli beraman, ursang, ursang haytli beraman. Sol, sol, sol. Sol, ha, 5000, 5000. Golem yutqazib bersang 5000 beraman. Golem yutqazib bersang 5000 beraman. Golem. O'ldi, o'ldi. Golem, golem ba'da singan ham yo'q, biroq. O'lma, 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 ana turdi. Malades, temir tushdi shuncha. Ana yog'och bilan urishyapti molga o'xshab. Sol, kel, kel, ur, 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 ur. Sol, ha, mana. I o'q otma, g'irromchi. Tosh otyapti ana. Qiz bola ekansan sen, tosh otadigan, yaramas golem. Mim olamiz. Sol, sol ana. Urushib olaymi? Tusholmayapman. O'la, masharangga uri. To'xtording. Golem bo'lmay o'ldi. Kreativdaman, urolmaysan. Golem yutdi. 3 olma qoldi shunda. Yaramas. Balki endi kuningni ko'rsataman hozir. Buni bolg'a tushdi bunaqa golem. Mutantdan. Hozir o'ldiraman seni, qarab tur. Hozir normalroq. Ha. Xo'p, qara. Pandaga qarshi men. Men kreativdaman. Hazillashdi mana. Bu qorbola maxluqi. Qorbola mutant sifati. Bu qanaqa ekan o'zi ko'raychi bitta. Qara, bunaqaligini ko'rib ol, qanaqaligini buni. Chiroyli ekan lekin hammani yutadi u. Hozir ko'ramiz. Unga qarshi birinchisiga yo'q, buni qo'ymay qo'yaylik. Hozir turib. Nul bor ekan. Notch. Yo'q. Entity 303 ga qarshi Entity 300 ga qarshi Blood Steve mi shunaqa. Ha, maxluq Steve, og'zi kabob ochiq. Ha, qaysi biri? Qaysi biri? Blood Steve yoki Blood Steve mi? Bo'ldi, hozir itaraman. Steve. Menga Entity 300. Sol Blood Steve. Mana urdi Blood Steve. Balki sol endi Blood Steve. Puyet qildi senga. Puyet qildi. Dadingdan keldi. Sol. Mol ot bilan urishib, ot bilan urishib bo'qmoqmi? Qani Entity 303? Nima urishmasan? Molga o'xshab. Qani u anu? Anu qani anu? Blood. Ha, mana ekan. Sol seni dadingdan keldi u. Sol xuyet qilyapti senga. To'xta. Qo'y bilan urishib bo'qmoqmi? O'rtoq emas, ana endi o'q otadi. Ha, bo'pti. Urushmas ekan bular, o'rtaq ekan. Keyingi raund ketamiz. Tit, mana shu yerda keslashaydi. Xo'p. Keyingisi xullas bitta do'stlik g'alaba qozondi bu yerda. 4-1. Keyingisidan xo'p, mutant skeletga qarshi mutant skeletga qarshi Entity 606. Entity 606. Yo'q, mutant skelet, mutant skelet 5 ta mutant skelet. Entity 606. Baribirmi? Bir-biri bilan urushma faqat. Yana biri bilan urushyapti. Bir-birini urishtirib qo'y, Xullas, skeletlar hali yutqazdi 5. Xo'p, video davom etadi. Time set deb qoldik. Sal maytroqdan urushamiz, maytroqqa. Endi katta narsa bo'ladi. 3 ta Vardenga qarshi Herobrine. Varden. Ha, bo'ldi. Vardenlar, Herobrine senga ishonaman. Sol Herobrine, Herobrine yutdi. 3 ta Varden qo'ydim. 3 ta Varden qo'ydim. O'sha ko'zing ko'ragan seni. Hozir ko'rsataman senga, qarab tur. Xo'p. Bizda qanaqa maxluqlar bor? Mana shu mimik qanaqa ekan bu mimik? Mimikda. Tri sandiq ekan. Herobrine qo'yib yubordim, qoch. 4 ta Herobrine. Urib bo'lmas ekan bu dalda. Hulk. Xayr, Herobrinelar mendan sog' bo'lishgan. Bu yoqqa qarab ketdik qani. Gigant skelet bor ekan bu yerda. Qoch endi bu yerda. Noch bilan ham urushtirib qo'ydim. Xo'p. Bo'pti, Nochni ham Noch bilan kimni urushtiramiz, xo'p. Noch. Sadako. Notch 0 bormi? Mana Notch. Notchga qarshi mutant. Haqiqiy, endi haqiqiy haligi afsungar bor-u. O'shanaqadan 3 ta. Qarshi Notch, qaysi biri? Noch. Bo'ldi, hozir ko'ramiz. Minecraftga qarab tut. Lekin yovuz 3 ta, ana 3 ta ana. Yi, ana joni yarmi ketdi. Jonimi yarmi ketdi. Ey, Voger, sof senga ishonaman. Qani Notch? Notch mana sol Notch. Senga ishonaman. Notch joni umuman ketgan yo'q, o'ticha qoldi. Bitta mutant o'ldi o'zi, lekin urgan yo'q Notch. Ana yonidan bunaqa narsalar uryapti, kichkina maydalar kelib. Ey, Ma yonimga kattasi keladi bunaqa mutant. Sol. Xirapashchalarni yo'qotib. Qara, i ana bittasi qoldi. Ana Notch joni qancha qoldi Notch? Joni ketmabdi yo. O'ldi. Notch yutdi. 6-1. 6-2, 6-2 men bitta Herobrine o'ldirib, Herobrine demam yo, Herobrine. Herobrine sela. Xo'p, endi Ender Brim bilan. Bu kim bu? Antique Slates. Mutant Black Pig, Skelet Wolf, Evoker Fans, Lobber Zombie, Face Villager, Harat Mutant Piglin, Vindicator. Ha, hali boltaligi bor, hozir afsun yerdi. O'sha. Do'stlar, albatta sizlar ham menga o'xshab keyingi qismiga qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Keyingi qism uchun sizlardan atiga 500 ta like so'rashni afzal ko'rdim. Shuning uchun albatta kanalga like bosib, laykni ayamasdan bosamiz. Xayr do'stlar, salomat bo'ling.